Barchaga assalomu alaykum. Tarixda qolgan 2020-yil bizlarga shuni ko'rsatdiki, insonlar qanchalik rivojlansa rivojlansin, lekin Allohning iznisiz daraxtdan bir dona yaproq ham uzilib yerga tushmaydi. 2020-yilda kofirlar insoniyatni sonini kamaytirishga harakat qilib, bir virus yaratdilar. Lekin eng ko'p jabr ko'rgan ularning o'zlari bo'lishdi. Bu gapimga isbot tarzida Amerika, Italiya, Xitoy va Ispaniyani o'rnak tarzida ayta olamiz. Tarixda ko'p bora din urushlari davomlicha bo'lib kelgan. Hozirgi kunimizda esa Amerika va Yevropa media orqali islom dunyosini yomonlab, musulmonlarni qoralab kelmoqda. Yaqin tarixda islom diniga ko'p bora hujumlar va tuhmat toshlari otildi. Bunaqangi holatlar esa tobora ko'payib bormoqda. O'tmishda Allohga iymon keltirmagan qavmlarni halok bo'lgani insonlarga hali ham dars bo'lmagani aniq. 21-asrda axloqsizlikning ko'payib borishi qiyomatni yaqin ekanligini bizga isbotlamoqda. Bu sinovli zamonda qanchalik Allohga iymon keltirsak va islom dunyosini himoya qilsak, Allohning suygan bandalaridan bo'lishimiz aniq. Har qancha haqoratlarga va qiyinchiliklarga qaramasdan sabr qilib islom dinini sevgan har bir banda albatta o'z mukofotiga ertami kechmi erishadi. Islom dini bizlarga barcha dinlarga hurmat ko'zi bilan qarashni, barcha payg'ambarlarni sevishni o'rgatdi. Lekin islom diniga dushmanlik tobora ortib bormoqda. Yevropa davlatlarida musulmonlar ta'ziqqa uchrashmoqda va ko'plab masjidlar Yevropa davlatlari tomonidan yo'q qilinmoqda. Daniyada musulmonlar ko'p bo'lgan shaharda islom dunyosini va barcha musulmonlarni oyoqqa turg'izadigan xunuk ish sodir bo'ldi. Aytishlariga qaraganda irqchi Stevenson nomli bu kishi ommaning o'rtasida muqaddas kitobimiz Qur'onni yoqishga harakat qiladi. Musulmon bir yigit tezda yetib kelib, u kofirni adabini beradi. Lekin bu voqeani hazm qila olmagan Stevenson bir nechta musulmonlarni qamatadi va 21 kun davomida ko'chalarda Qur'on kitobini yoqadi. Bu holatlar insoniyatni naqadar jirkanch ekanligini bizga yaqqol isbotlamoqda. Gomoseksuallik bir nechta Yevropa davlatlarida allaqachon normal holatdek qabul qilinmoqda. LGBT hozirda barcha davlatlarda gomoseksuallikni targ'ib qilmoqda va ular o'zlarini hurmat qilish kerak ekanligini talab qilishmoqda. Bu guruh a'zolari asosan islom dunyosini qoralashmoqda va haqorat qilishmoqda. Polshadagi LGBT targ'ibotchilari eng jirkanch ishga qo'l urishdi. Ular Maryam onamiz tasvir qilingan rasmning orqa tarafiga LGBTning bayrog'ini qo'yishdi. Bu namoyishdan keyin ular nafaqat musulmonlarning, balki xristianlarning ham hujumiga duch kelishdi. Jirkanch LGBT targ'ibotchilarining aytishicha, Maryam onamiz ularga madad berib, ularni xavf-xatardan asrar ekanlar va geylik hech qanaqa gunoh emas degan fikrlar LGBT targ'ibotchilar tarafidan ta'kidlanmoqda. Hozirgi kunda butun dunyoda LGBT, ya'ni geylar bosh ko'tarmoqda. Albatta, bu holat o'z-o'zidan sodir bo'layotgani yo'q. Bu ishlarning orqasida islom dunyosini qoralab kelayotgan Illuminati tashkiloti bor. Zero ular doimo insonlarni gunoh qilishga undab kelishmoqda. Yomon ishlarni insonlarga yaxshidek ko'rsatishmoqda. Islom dunyosida hattoki musiqa, jonli narsani chizish va garov o'ynash kabi holatlar yomon ekanligi davomlicha ta'kidlangan. Qiyomatni tobora yaqinlashtirayotgan Illuminati media orqali insonlarning ongini zaharlamoqda va hattoki zaharlab ham bo'ldi. Deyarli 90% yoshlarning qo'llari ko'rinmas kishan bilan kishanlandi. Biz kelajagimizni ishonayotgan yoshlarimizga bir e'tibor bering. Ana endi sizlarga o'yin o'ynarkan o'zingizni ko'rsatishga harakat qilaman. Biz o'yinlarni ilk boshlarda do'stlarimiz bilan vaqt o'tkazish uchun yoki xursandchilik uchun o'ynardik. Ammo vaqtlar o'tgani sari bu o'yinlar soyasida ba'zi birlarimiz do'stlari bilan janjal ham qildi va u o'yinlar do'stlarni dushmanga ham aylantirdi. CS:GO, ya'ni Counter-Strike online o'yinida shunday bir tafsilot borki,
U tafsilot yosh bolani hayotini tamoman zaharlay oladi. Bu o'yinda bir qancha qurollar va pichoqlar mavjud va bularni onlayn sotishmoqda. Ba'zi kompaniyalar esa shu soyada yaxshigina daromad ham ishlab olishmoqda. Yosh bolalar sotib olgan qurollar va pichoqlar orqali ular o'yin ichida yuzlarcha, hattoki minglarcha odamni o'ldirishadi. Bu o'yinda yutqazgan yoshlar esa asab kasali bo'lib, hattoki o'z jonlariga qasd ham qilishlari mumkin. Endi bu bolaga diqqat bilan e'tibor qarating. Bu bola o'zidan yaxshi o'ynagan barchani xila qilgan deb o'ylayapti. Bu rus bolakay o'yinga shunaqangi berilib ketganki, ortiq u o'yin bu bolaning hayot tarziga aylanib ulgurgan. Ushbu o'yinda faqat mag'lubiyatga uchragan bu bola onlayndagi do'stlaridan haqorat eshitganidan keyin asabi yomonlashib o'zini yo'qotmoqda. Bu bola hozirgi holatida qo'liga tushgan tig'li sovuq qurol bilan o'zini o'ldirish ham mumkin edi. Bu videoni tomosha qilayotgan ota-onalar, aslida bizlar bu bolani yoki shunga o'xshash bolalarni shu holatga keltirdik. Hozirgi kunda bunaqangi o'yinlar va yoshlar millionlarcha bor. Insonlarni xursand qilishni maqsad qilgan o'yinlar aslida insonlarning 90%ini xursand qilmaydi. Aksincha, hozirgi o'yinlar insonni asab kasaliga duchor qilib, ko'plab yoshlarni tajovuzkor qilmoqda. Bu videolarda o'zingizni ko'rganingizga ishonaman. Sizlarga o'yin o'ynamang demoqchi emasman. O'yinni faqatgina xursandchilik uchun yoki vaqt o'tkazish uchun o'ynang. Asab bo'lish uchun emas. Lekin iloji boricha bunaqangi o'yinlardan uzoq turing. Chunki bu o'yinlar insonni bilim olishdan, o'zining dinini o'rganishdan to'sib qoladi va shu maqsadda yaratilgandir. Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallamning karikaturasini chizgan Charlie Hebdo ismli kofirni barchangiz eshitgan bo'lsangiz kerak. Charlie payg'ambarimizning karikaturasini chizganidan keyin musulmonlarning hujumiga ko'p bora uchradi. Daniya va Fransiyada hali ham payg'ambarimizning karikaturasi chizilishda davom etmoqda. O'tgan yili musulmonlarni oyoqqa turg'izgan u karikaturaning asoschilari Fransiyaning prezidenti Macron tarafidan qo'llab-quvvatlanmoqda. Fransiyada hali ham musulmonlar tarafidan namoyishlar o'tkazilmoqda. Macron esa yaqqol islom dunyosiga dushman ekanligini ko'rsatdi. Islom diniga qarshi chiqayotgan davlatlardan yana biri Gretsiya. 2021 yil 14-yanvarda Gretsiya nasroniylarining bosh episkopi jonli efirda islom dunyosini va payg'ambarimizni haqorat qildi. Gretsiyalik nasroniyning aytishicha, islom dini siyosiy din ekan xolos. Bu nasroniyning boshqa gaplarini aytib, sizlarni g'azablantirmoqchi emasman. Gretsiyada aytilgan bu gaplarga birinchilardan bo'lib Turkiya qarshilik qildi va Gretsiyadagi turklar turli xil namoyishlar o'tkazishdi. Muqaddas kitobimiz Qur'oni Karimni yirtgan va ateist ekanligini ta'kidlagan bu hayvonni taniganlar orangizda topilsa kerak. Oldinlari Urdunda imom bo'lgan bu kishi islom dinini haqorat qiladi va keyinchalik uydagi Qur'on kitobini yirta boshlaydi. Albatta, bu videoga barcha musulmon davlatlar o'z reaksiyalarini bildirishdi. Bu videodan keyin urdunli bu inson boshqa bunaqangi video chiqarmadi. Bu odamni hozir qayerda ekanligini hech kim bilmaydi. Bu ateistning oxirgi videosida ushbu odam tish shifokoriga boradi. Og'zidagi kuchli og'riqdan shifokorga shikoyat qiladi va uning tishlaridan va og'zidan bilinmas sababdan qon kela boshlaydi. Albatta, bu insonga achinadigan odam oramizda topilmasa kerak. Bugungi videomizda asosan islom dunyosining dushmanlarini va dinimizga dushmanlik qilayotgan davlatlarni yoritishga harakat qildik. Hozirgi kunlarda islom dinining dushmanlari tobora ortib bormoqda.
Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi va sallam yahudiylar va musulmonlar jang qilmaguncha qiyomat bo'lmaydi degandilar. Ajabo, u jangga yaqin qolgan bo'lishi mumkinmi? Allohim barchaning qalbiga iymon va insof bersin. Bunaqangi videolarni davomi uchun va bizni qo'llab-quvvatlash uchun videomizga bir dona like bosish va videomizni yaqinlaringizga ulashish yetarli bo'ladi. Unutmang, siz Otabek Ahadov kanaldasiz. Biz faqat haqiqatni gapiramiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling.